Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, Har doim o'zlaringizni hurmatlang, qizlaringizni qismat qilib Yo'llarimiz uchun qizlarimizning o'zlarimizdan keldik. Sizga hadda bo'lsa, kelay baraka bilaymiz. bolalik chog'imdan asrab erkalab, goho onamdayin sochlarim tarab, gohida opichlab ko'nglimga qarab, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz meni bog'imsiz, suyangan tog'im, to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im. Bolam deysiz meni, deysiz oppog'im, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Dardim tinglab topasiz chora, kecha kunduz bo'lib ovora. Men aytaman yana ming bora, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada.
Numarası bizga berib qo'ysa. Hozir nima beraman? Bir vizitka beraman. Bering. Shu Numarini olaylik deymanda. Dilshodniki bormi? Kelib keling. Kelinglar. Ha, öyle götürseniz bir. Buna dasturxonda bir shirinka tartilayım. Ibini de tepaga chiqadi. Keling, stakan oldiga. Yig'ilgan mehmonlar, mana bugun qudajonimni tug'ilgan kuni ekan. Shu qudamga dunyoda bor yaxshiliklarni tilayman. Doim sog' salomat bo'lsin, bolalariga bosh bo'lib yursin. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'p ko'rib, Iloyim o'z panohida asrab yursin. Hammalaring xush kelibsiz. Tug'ilgan kuni ekan. Ko'p yoshlarga ketsin, iloyim kelinimiz bilan qo'sha qarisin, bolalarning orzu havaslarini ko'rsin, nevara chevarali bo'lib, iloyim baxtli oilalardan bo'lib yuraversin. Sog' bo'ling. Saharlik etsin, xotirjamligini bersin. Shu ukam qo'shgani bilan qo'sha qarib, tanijoni sog' bo'lsin, bolalarini oziq havasini ko'rsin. Iloyim hamisha shunaqa dasturxonlar to'kin sochin bo'lsin, ishlarga rivoj bersin, rizqlarga baraka bersin. Hamisha shu nima bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin, yuzlarga kirsin iloyim, ko'p qatorda sog' salomat bo'lsin. Bolalarning oziq havasini ko'rsin, nima maqsadi bo'lsa maqsadga yetsin. Aziz qarindoshlar, hammalar xush kelibsizlar bugungi bayramga. Bugun mana akama tavallud ayyomlarini nishonlayapmiz. Akadan sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Iloyim umrlaringiz uzoq bo'lsin, 100 yoshlarga kiring. Kelinlar bilan qo'sha qariylar iloyim. Hojilarga boylar, hojota, hojona boylar. Shunday chiroyli tadbirlarni uyushtirgan kuyov bolalaringizga rahmat. Qizlaringiz Mahnaxon, Ishoda qizga katta rahmat aytamiz. Uzoqda yurgan sinimiz Mahnaxonaga umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin iloyim. Sog' salomat farzandlarini yoniga qaytib kelishinglarni nasib qilsin iloyim. Bayramingiz qutlug' bo'lsin, tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Rahmat hammalarga, xush kelibsizlar.